Shunday maktablar borki, u yerda bolalar limuzinda keladi, darsdan keyin esa chang'i uchishadi. Dunyodagi eng qimmat maktablar. Ro'yxatimizda 3-o'rinda Shvetsariyada joylashgan institut Le Rosse. Le Rosse ta'lim narxi yiliga 140 ming dollar. U yerda o'qiganlar keyinchalik dunyo rahbarlari, moliyachilar yoki yirik biznesmenlar bo'lishadi. Ikkinchi o'rinda esa College Alpine International Beausoleil. Joylashuvi вообще zo'r. Lozanna yaqinidagi Alp tog'ida joylashgan. Ta'lim narxi 140 ming dollardan 150 ming dollargacha. U maktabni tugatganlar odatda Oxford, Stanford va Garvardga kirib o'qishadi. Dunyoda birinchi o'rinda turadigani Auf dem Rosenberg. Eng innovatsion va eksklyuziv maktab. Joylashuvi Shvetsariyada. NASA, Tesla, Apple texnologiyalari sinfxonasida реально ko'rsatib beradi. Har bir bolaga shaxsiy life coach, ya'ni hayot murabbiyi beriladi. Mani qiziqtirgan narsa, Bentley, Ferrari, Mercedes, shunga o'xshagan top carlarning dizaynerlari dars o'tadi. Bu yerda farzandingizni o'qitishingiz uchun yiliga 200 ming dollar to'lashingiz kerak. Bu uchalasi ham Shvetsariyada joylashgan. Siz shuncha pulga bolangizni o'qitgan.